Assalomu alaykum aziz muxlis. Germaniya Ukrainaga Leopard tanklarini yetkazib berish hajmini oshiradi. Germaniya Ukrainaga Leopard 1 tanklar yetkazib berish hajmini oshiradi. Bu haqida Germaniya mudofaa vaziri Boris Pistorius bergan intervyusida ma'lum qildi. Biz ishdan chiqqan har bir tankni almashtira olmaymiz, ammo iyuldan boshlab Leopard 1A5 yetkazib berish hajmini oshiramiz, dedi Pistorius. Uning so'zlariga ko'ra, yil oxirigacha Ukraina qurolli kuchlarini 100dan ortiq shunday tanklar bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Kiyev Germaniyadan yetkazib berilgan Leopard tanklari sonini 3 barobar oshirishni so'ragan edi. Bundan tashqari, Ukrainada yangi nemis partnyor KF-51 tankini ishlab chiqarish haqida xabar berilgan edi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga Genshin tabletkalari bezarar. Nali ichida bor, zakaz berish uchun silkada nomerlar bor. 2 oy davomida 15 kilogacha massa beradi. Moskvada metro avtozavodchi, Sankt-Peterburgda Sidney Plosht metro, Sadovoy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodchi 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Yaqin yadroviy snaryadni Yevropaga joylashtirdi. AQSh hech qanday rasmiy bayonotlarsiz 150 ga yaqin yadroviy snaryadlarini Yevropadagi aviabazalarga joylashtirdi. Mustaqil ekspertlarning hisob-kitoblari natijasida AQSh o'zining yadroviy kallaklarini Germaniya, Belgiya, Gollandiya, Turkiya va Italiyada aviabazalarga joylashtirgani aniqlangan. Alisiya aytishicha, Isan bunday turdagi qurollarning har qanday Yevropa davlatiga joylashtirishidan xavotirda. Sanders Zakre shuningdek 1962-yilgi Kuba raketa inqirozini eslagan va bunday harakatlar yadroviy urush xavfini oshirishni ta'kidlab o'tgan. U bunday vaziyatda butun dunyoni yadroviy qurollarga nisbatan shaffoflikka chaqiruv keluvchi Yevropa davlatlari ochiqchasiga ikkiyuzlamachilik qilayotganini qo'shimcha qilgan. Shu sababli shaffoflikni yaxshilash uchun vositalarni ko'rib chiqish va savollar berish juda muhim. Bu bombalar nima va ular qayerga joylashtirilgan, deydi Sander Zakrev. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya Belarus hududida taktik yadroviy qurollarni joylashtirish ma'lum qilgan edi. Bu bo'yicha harakatlar esa allaqachon boshlab yuborilgan.